Assalomu alaykum gruppadoshlar. Yine bize обрисовка ishlarimizni akşam boshladik. Yine Xudo xohlasa bir 15 qatorga yetib qo'ydik. Yine shu qanqada boshladik yine ishimizni. Обрисовка boshlandi yine. Davomini заказ bo'lsa telefonda заказ beraverasizlar. Ekranda qo'yib o'tamiz telefon nomerini. Yine shunday ishlarni boshladik. Universal ustalar bilan 15 yillik malakasi bor og'amiz Hamdam og'a bunda yine заготовка etib beribdi. Угол larni chiqarib, natib bilan o'rib turibmiz. Yine обрисовка larimiz xil-xil etib chiqarsa bo'ladi. 3-4 xil rangda 3-4 xil rang chiqarsa bo'ladi. Fason угол larni qizil, sari har xil etib shunday etib yana fasad boshladik. Bu endi trendga chiqdi. Xudo xohlasa aytaverasizlar, заказ lar bo'lsa обрисовка kelib turibdi ekan Erondan. Bunday ishlarimizni qo'yib boramiz. Xudo xohlasa ko'rib, подписка bosib, like bosib boraverasizlar. Rahmat.